Ishqilib, desam ochib qolaylik deb bor. Запись bosmabmiz birinchi salomlashish bo'lsa. Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Ixa va, nima deydi, oxirgi vaqtda hamma videomda qatnashyaptilar. Akamiz Shahzod aka. Joning sog' bo'lsin. Yangilik emas. Sizlar charchamayapsizlarmi? Yangi выпуск imizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun ajoyib ajoyib videolar. Кринж lari ham bor, черный юмор ham bor, siqib turgan video ham bor, hammasidan bor, xudo xohlasa. Akamga zo'r videolar tayyorlab qo'yganman. Sabr tilayman. Ha. Joninglar sog' bo'lsin. Да. Gap cho'zmaymiz. Hazil. Unda boshladik. Yuzimni reklama. Siz ham reklamalarga? Yo'q. Bo'pti. Man yuzim reklama. Way down we go, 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 go. Voy! Bu bulut. Chang. Chani chang bo'ladimi, aka? Voy, bulut emas bu. Yo'q. Voy, mana bunaqa Вообще. ko'rinmayapti hech narsa changda. Ya tumanmi-ku? Yo'q, ey. Yo, aka, uncha changda odam o'lib qolsa kerak. And way down. Anaqadan qaytayotgandim, Tailanddan kelayotganda mana shunaqa bo'ladi boru. Voy, dahshat. Yemma. O, manaqani qarang, tepani qarang, havoni tozaligini. Ha, bulutlar mana bu, hop. Tepada bulut. Ha, manimcha shunaqa. Voy, Yo'q, mana chang. Bishkek ekan, aka. Bishkek smog. Bishkek smog. Smog changda. Smog. Ha. Yo'q, smog tuman. Smog tuman, по-моему. Smog tutun degani o'zi inglizchada. Voy. Ichingizga nima qiziq, qarang. Reaksiyani xatoligini o'sha yoqda tushundi. Ronaldo. Kolani anaqasi tushib ketdimi? Aksiyasi. Olim manasi ketdi tepaga qarab. O'rtoq, qarasan, yaxshi tushunasan. Cherry 7 Tiggo Pro Max olganim yaxshimi yoki Xiaomi Su 7 Promi? Nima? Nima qilasan bosh telefonni? O'zi iPhone eng zo'ri. Kim bo'lsaniki 16 Pro Max. Mashinani odam bo'lmaysan sen o'zing. Voy, yaxshi, yomon tiqib ketdi. Mesta o'tirib olaman. Cherry Tiggo Pro Max eng zo'ri. 7, 7 Pro. 一阴一阳之味道，仔细东来。 Onaga вообще farqi bor. 一阴一阳之味。 Kimsan? Kimsan, boksyormisan? Boksyormisan? Мировой chempionmisan? Bornog'iga chiqib keldi. San o'sha mana shundoq bitta go'daysan. Да. Farzandsan. Tanishtiring. Necha yosh? Murodjon Mardonovman, 20 yoshman. Mashinangiz bormi? Mashina bor, Yo'q, haydaysizmi o'zi? Права olmaganman hali. Lekin Lekin mashinangiz bor. Bor, ha, права. Litsenziyasi Yayin ijaraga oldi berish yani. bilan shug'ullanasiz. Yo. Shunga bitta ajoyib taklifim bor edi auditoriyaga. 10-11 sinf maktab darsliklariga yo'l harakati qoidalari degan fan kirgizsak, balkim ma'lum bir miqdorda oldini olarmiz. Ishlamasa kerak deb o'ylayapman. Insonlarni Kerak fanlar ham bor, chunki Aka, boyagi savolingiz javobsiz qoldi-da. Mashina haydaysizmi, yo'qmi deb. Haydaysizmi, yo'qmi? To'g'risini aytsam, ikki marta topshirdim, права ga ololmadim. Imtihon ololmadim, chunki Wow! Брат. Nimaga oldilar, bildingizmi? ID bilan Bashara bilan anaqa bilan shtraf jo'natishga. Yo'q, shtraf emas. Nimaga? Uchinchi marta ham topshirsa endi ololmaydi, aka. Tiqib qo'yadi anaqaga, запрет ga tiqib qo'yadi. Vo. Bitta shtraf shunaqa anaqasi yo'q. Vo, musofiga olgan. Aka, bo'ldi. Права ni Rossiyadan olib kelib, bitta перевод qilib yuring, aka. Vo. When I'm back in Chicago, I feel it. Bo'lishi mumkin emas. Yana bitta turib beraman. Ketdi. Yo'q, birisi. G'ayrat. Bo'ldi, всё, ko'z oldi qorong'ilashdi. Lekin afsuski bu haqiqat. Mana shu hozir сразу tursa ham boshi aylanib ketadi odam. Shunaqa. Men ham shunaqa qila olaman. Ya, bo'ldi. Lekin buni tekshirmaymiz. Ishonamiz. Ishonamiz qiladi. Келін шай ішіп жатырмыз. Кәдімгі әдемілеп. Ой, көріп жақсы. Rostdan aka bundan yaxshiroqlar shu narsani. Bu avtomatda ketib qolgan qiz ham ko'p прикол ni ko'rar ekan. Anaqa reaksiya ketib qoladi, qo'li nimaga. Yaxshi emas, yaxshi emas, yaxshi emas. Endi drelni o'zi ishlatyapti shunda, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Man birinchi perforator deb o'yladim. Bu telefon kelayotgandir. Qayerdan bilasiz? Ha, to'g'ri. Isham o'zi Facebookka qo'yib yoqmagan. qo'ygandir. Hammang mana shu Hamdardlik bildirish uchun Bilgan odam bilgan. SMS yozyapti. Albatta. Sizlarchi miyalaring zaharlangan sizlar mana ikkalanganchi. Мороженое картошка, давайте его попробуем. Ты мне хотела, а я тебе хочу. Yana bitta ko'raylik. Izot ketamiz. Man ham keyin yig'lab qo'yaman. Vaqtingiz bo'lgan. Age is just a number. Yosh bu faqat raqamlar. Ey, nima videolar bu? Ey? Bilmadim. Sizlar xohlagan narsa. Yo. Sal ana Oldin ko'rardik bunaqalarni. bizdan bitta oldinga o'tib ketib qolsiz, Abdulaziz orqaga qayting. Buni oxiri yomon. This is the end. Man o'tib bordim. Ko'raylik. Блин. Voy onasini emsin. This is the end. Man tushunmadim. Yo, nima, qaysi joyga qarash kerak hozir man ma'no nimada, qayerda? Voy astag'firulloh. Ne? Yo'q, o'sha. Bo'ldi. O'yinchi boshida. O'z kuchim bilan tushunishga harakat qilaychi. Tushunish shart emas, ko'rish kerak. Xayolinglar buzuqda sizlar. Man orqasidagi multfilmga qarab o'tiribman. Yo, tank mundoq kelib, bundoq qilsa qanaqa qilib xayol qayerda bo'lishi mumkin? Ha, bu gap qarang. Men hozir kartangga 100 ming tashlab qo'ydim, xohlagan narsangni ol. Voy. Qanday? Ha, типа 100 ming dollar mensimayapti, ataga 100 ming anaqa. Ha, anaqalar turib ketdi, tuklarim turib ketdi, onagini ham bir. La. 100 ming. Типа kulyapti bir-birini ustidan, shuncha pulga nima olaman deganday qilib. Mana bu 100 mingni topishi, voy, musofirchilik вообще qiyin narsada. A, nima? Va Hindistonda piyoz shunaqa bo'larmikin? A, qora issiqda. Ha. Balki. Rossiya sovuq. Quyosh yo'q, a? Sibir tomonlarda endi. Ya Afrika havo issiq bo'ladi. Chunki qora rang o'ziga issiqlik tortib. When you're not Yomon men mamaja teacher deydi. on my Yo, fakt lekin, aka. Yo, lekin fakt. Yo, bir tekshirib ko'rish kerak ekan, masalan, qora futbolka yomon tortadi issiq. Jentres qanaqa rang edi? Jentram мокрый asfalt. Eng qizig'i tushib ham ketmaydi bu. Mana shunday turadi. Avtomatik dumoni qimirlab turadi. Anaqa baqirmasa ham uyg'otib yuborishi mumkin-da. Yo, Ha, bu baqirmayapti. Jim etyapti. Ha. 5 ta ket uxlayapti, bundoq uxlayapti. Mana shu atrofda 5 ta. Ana, aka, yarim do'stlar. Soat хотя бы video olib olaylik deganda mana 1 soat video yozibmiz, xudo xohlasa. Yo'q, yaxshi bo'ldi, to'g'ri. Menga yoqdi, zo'r, прикол li zo'r bo'ldi. Sizlarga ham yoqadi degan umiddamiz. Adush yuraksizlar, jigarlar, zo'r. Rahmat. Да. И o'rtoqlar, shu gap yana obunachi soni kam. Kam, да. Ko'rayotganlar, yoqayotganlar, ijod yoqayotganlar. Obuna bo'lib qo'yinglar, sizlardan hech narsa ketmaydi, lekin biz uchun juda katta motivatsiya bo'ladi. И обязательно bu videoda komment yozinglar. Да, tanka uchun yozinglar. Tanka yo'q videoda ham tanka uchun komment yozyapsizlar, endi borida ham yozinglar. Chunki bu va'da bergan, komment agar ko'p bo'lib tursa, sizni videolarimni olib chiqaman degan. Agar komment yozmasanglar, men videodan choplaman. Да. Shuni chopib yuboraman, akalar. Komment yozinglar. Просто ko'pchilikda nima deydi, obuna bo'lmagan esdan ham chiqib qoladi, chunki bitta ko'rdingizmi, rekomendatsiyadan chiqaveradi-yu. Odam obuna bo'ldimi, yo'qmi, chiqaveradi. Да. Просто esinglardan Просто chiqib ko'rib qolgan. qo'yinglar, mana shu yerda turibdimi obuna bo'lganinglar, yo'qmi, mana shu pastda mana shu yerda bo'ladi, примерно, yo'q, mana bu yerda bo'ladi. Ha, mana shu yerda bo'ladi. Bitta qarab qo'yinglar, obuna bo'lganmisizlar, bo'lmaganmisizlar. Bosib qo'ysanglar, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, undan ham zo'r. Да. Hammaga rahmat, do'stlar, oxirigacha ko'rganlar, sizlarga отдельный респект. Sizlar bilan har doimgidek biz bo'ldi, i Faqat bo'lmadi. i yo'q bugun. Ha. Biz bo'ldik. I Abdulaziz hozir Qozog'istonda. Да. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hay.